va o'zga yashashni tashkil ko'rsatmoqchiman. Birinchi qadamimizda yuzlarimizga bazalarni surib oldik. Retinalka, Charlotte Tilbury, Maybelline yoqtirib markamizni va koreyska konsilerlarimizni surib, yuzlarimizga yaxshilab yetirib, suhbat karakterlarimizni surib oldik. Chanel soch pudrasini quritib oldik. Tiyok palitrasida ko'zlarimizga baza qo'yib olib, highlightlarni qilib, chiroylarimizga kiritamiz. Ko'rgan bo'lsangiz, eng yorqin ranglardan ko'zlarimiz chekkalarga urg'u berib olib, o'rtalariga infles qo'ydim va kremlashga o'tdim. Endi o'tganlarga qoshlarimizni ko'tarib, tarab chiqamiz. Xolis bu makiyajda podvodka chizseli ham bo'ladi, podvodka chizmaseli ham juda ham yashil makiyaj bo'ladi. Juda ham ko'zlari chiroyli bo'lgani uchun podvodka chizib, kichkina shapka yordamida podvodkamizni ozgina rastushok qilardi. Lavlariga esa sun'iy ranglarda qildim. Ko'zlari juda ham och bo'lgani uchun highlighter rumyani shu bilan makiyajimiz tugadi.